Виктор Гюго, xo'rlanganlar romani Епископ miriel 12 ikkinchi qism oldingi qismda keltirganimiz batistinaning xatidan biroz vaqt o'tib shahar aholisining qizg'in muhokamasiga sabab bo'lgan ko'pchilikning nazarida uchiga chiqqan aqlsizlik bo'lgan hodisa yuz episkopning bu ishini uni o'sha qaroqchilar bilan to'la joyga borib kelishga jazm qilgan ahmoqligidan ham battar ahmoqlik deb baholashgandilar din shahri atrofidagi ovloq bir joyda bir kishi yashardi bu odam u haqidagi dahshatli gapni oldindan aytib qo'ya qolaylik bir paytlar konvent a'zosi bo'lgan edi uning ismini j deb ataymiz dinday kichkinagina shaharda konvent a'zosi bo'lgan j haqida deyarli dahshat bilan eslashardilar tasavvur qiling axir u konvent a'zosi bo'lgana konvent a'zolari odamlar bir birlarini sen va grajdanin deb chaqiradigan dahshatli davrlarda bo'lgan axir bu odam emas balki yovuz maxluq deyishardi u haqida to'g'ri u qirolning qatl etilishi uchun ovoz bermagan bo'lsada ammo o'shalarning ichida bo'lgan u deyarli qirolning qotili qo'rqinchli odam qanday qilib bu adolat sudidan omon qolgan axir uni sudga berishlari kerak ediku mayli uning boshini kesmasalarda har holda odamiylik qilishimiz kerak ammo unga umrbod surgunlikni berib uzoqroq joyga jo'natib yuborilsa yomon bo'lmasdi bu qolgan yovuzlar uchun ham o'rnak bo'lardi va hokazo va hokazo undan tashqari bu ham o'shalar kabi dahriy xudoni tanimaydigan bir odam xullas odamlar bu qo'rqinchli odam haqida shunday tahlil qilardilar bu xuddi g'ozlarning burgut haqidagi g'iybatiday bir gap edi biroq o'sha j rostdan ham burgutmidi uning alohida yolg'iz yashashi va hayoti tarziga qarasak u rostdan ham burgut misoli edi u qirolning qatl etilishi ish u qirolning qatl etilishi uchun ovoz berganligi sabab ham proskripsion ro'yxatga tushmay qolgan va fransiyada qolishiga ruxsat berilgandi u shahardan chiqib yayov yurilganda odamlarning kulbalaridan katta yo'ldan ancha chekkada tog' yon bag'rida taxminan qirq besh daqiqalik uzoqlikdagi ovloq bir joyda qurilgan g'aribgina bir kulbada yashardi mish mishlarga qaraganda uning ozgina tomorqasi qo'rqinchli kulbasi xalq tilida aytilganda ayiq uyasi ya'ni berlogasi bor edi atrofda bironta tirik jon yo'q na qo'shnilar va na bir, bir yo'lovchi o'tardi bu joylardan u odam bu joylarga ko'chib kelganidan beri bu yoqlarga odamlar o'tmay qo'yganlari uchun unga boriladigan yo'llarni qalin o'tlar qoplab olgan va u yoqqa o'tish uchun faqat torgina so'qmoq qolgandi xolos bu joy haqida ham uning egasi kabi dahshat bilan gapirilar u yerda go'yo jallod yashaydiganday uyni chetlab o'tadiganlar kabi buni ham hamma chetlab o'tishni ma'qul ko'rardi ammo yepiskop hazratlari u haqida doimo o'ylar har har zamon o'sha tomonga ufda qalin daraxtlar va o'tloqlar orasida joylashgan o'sha qo'rqinchli tomonga nazar tashlab qo'yardi konvent a'zosi yashaydigan vodiyga qarar ekan yepiskop o'ylab qolardi u yoqda yolg'iz bir qalb yashaydi yepiskop hazratlarining ichki ovozi sen bu odamni ko'rishga borishing kerak borishing shart derdi ammo bu xayol yepiskopday odamni ham o'ylantirib qo'yar uni ishonchsizlik qoplar va bu ishonchsizlik toqat qilmas darajaga chiqardi umuman olganda yepiskop ham el qatori konvent haqida uning a'zolari haqidagi fikrga qo'shiluvchi odamlar sirasidan edi to'g'ri bu haqida o'ylash yepiskop uchun nafratli bo'lmasada baribir qandaydir yoqimsiz tuyg'ularni berardi ammo cho'pon kasal bo'lgan qo'ydan o'zini olib qochmasligi kerakku qo. yo'q bu odamning oldiga baribir borishim kerak deb o'ylardi yepiskop yepiskop juda qiyin tanlovda qolgan edi u bir necha bor o'sha tarafga qarab yo'l olgan ammo nima va qandaydir sabablar bilan yana orqasiga qaytib kelavergandi bir kuni shaharda mis mish mish tarqaldi o'sha konvent a'zosiga ba'zi bir xizmatlarini bajarib yuruvchi cho'pon bola shaharga vrach izlab kelib qolibdi bolakayning aytishicha bu baxtsiz yovuz o'layotgan emish u falaj bo'lib qolganmish va bu kechani u o'tkaza olmay jon berarmish va nihoyat xudoga shukr deb bu xabarga qo'shimcha qildilar ba'zi odamlar xabarni eshitgan yepiskop aso xassasini olib ustiga eskirib qolgan ridosini da, kechki izg'irin shamol esayotganiga qaramay jening tamam uyi tomon yurib ketdi yepiskop u yerga yetib kelgan paytda quyosh ufqqa tushib botay deb qolgandi yuragi biroz hapqirib turgan yepiskop hazratlari uyaga kelganiga ishonch hosil qildi va tirik o'simlik devori ya'ni izgrid bilan o'ralgan hovliga o'tish uchun kichik jilg'a ariqchadan xatlab o'tdi daraxt shoxlaridan qalin qilib yopilgan eshikni ochib hovliga qadam qo'ygan yepiskop hazratlari xalqning tilidagi xalqning tilida doston bo'lgan o'sha hayvonning inini ko'rdi bu kichkinagina g'aribgina ammo ozoda sarishtagina kulbacha edi uyning devorlarini chiroyli qilib butab qo'yilgan uzum butalari qoplab olgandi eshikning oldida esa eski g'ildirakli kursida dehqonlar o'tiradigan kursida sochlari oppoq ulug'vor bir chol quyoshga qarab jilmayib turardi cholning qarshisida o'smir cho'pon bolakay bo'lib u cholning og'ziga kosadagi sutni tutib turardi episkop jimgina bu sahnani tomosha qilib turdi shu payt aravadagi chol gapirdi rahmat dedi u menga boshqa hech narsa kerak emas quyoshdan ko'zini uzgach üz u jilmayib cho'pon bolakayga qaradi episkop ularning oldiga yaqin keldi qadam tovushlarini eshitib chol ajablanib qaradi uzoq umrli hayot yo'lini bosib o'tgan mo'ysafid bir kishining hayratlanarli ajablanishi edi bu shu yerda qachonlardan beri yashasamda mening oldimga birinchi bor mehmon kelishi dedi u va davom etdi kimsiz sudir ya'ni janob kimsiz janob yepiskop javob berdi mening ismim benvenyu miriel benvenyu miriel men bu ismni eshitganman hazrat benvinu deb xalq sizni aytmaydimi mabodo ha meni unaqada siz mening episkopimiz yepiskopimsiz kulib dedi qariya balkim shundaydir xush ko'rdik hazrat konvent a'zosi yepiskopga salomlashish uchun qo'lini uzatdi ammo yepiskop bu cho'zilgan qo'lni olmadi u faqat shunday dedi meni alda meni aldaganlaridan siz haqingizda noto'g'ri ma'lumot berganlaridan xursandman siz nazarimda kasal emas mutlaqo sog'lomsiz janob javob berdi chol tez orada men butunlay sog'ayib ketaman bu so'zlardan so'ng biroz jim qolgan qariya qo'shimcha qildi uch soatdan keyin men o'laman va davom etdi men tibbiyotda ba'zi bir narsalarga aqlim yetadi men odamning qanday va qachon o'lishini yaxshi bilaman kecha faqat tovonim muzlab qolgandi hozir sovuq tizamgacha chiqdi mana sovuq sekin sekin belimgacha chiqyapti buni men yaqqol sezib turibman sovuq yurakgacha yetib kelsa men jon beraman oh bu quyosh qanday go'zala men bu g'ildirakli kursimni hovliga bejizga sudrab chiqartirganim yo'q men oxirgi marta bu yorug' olam bilan vidolashmoqchiman men bilan gaplashishingiz mumkin bu menga zarracha ham xalaqit bermaydi siz o'layotgan odamni tomosha qilish uchun kelib to'g'ri qilgansiz bu daqiqalarni ko'rishga guvoh albatta kerak edi o'zi har bir odamning o'ziga xos qiliqlari bor mana masalan men tonggacha yashashni xohlayman biroq afsuski aniq bilaman mening umrim uch soatgina qoldi hozir zulmat tushadi umuman olganda endi buning hech qanday ahamiyati yo'q hayotning tugashi bu oddiy bir ishdir buning uchun tong ham kerak bo'lmaydi shunday bo'lgani ham ma'qul men yulduzlar yorug'ida oy shulasida o'laman chol cho'pon bolaga qayrilib qaradida dedi bor endi de, uxla sen kecha ham mening qarshimda turib mijja qoqmading sen charchading bolakay kulbaga kirib ketdi chol bolakayni nigohlari bilan kuzatib qo'yarkan o'ziga o'zi özü shunday dedi u uxlayversin u uxlayotgan paytda men o'laman uyqu va o'lim aslida yaxshi qo'shnilar kabidir episkopga bu gaplar va bu jarayon biz kutganday unchalik ta'sir qilmagandi hayot bilan bunday vidolashuvda u xudoni bu yerda ko'rmayotganday edi go'yo har qanday ulug' va avliyo kishilar kabi bo'lmasin o'zining monsinor deb chaqirishlaridan doimo kulib yuradigan episkop bu safar o'zining shunday atalmaganidan biroz ranjigandayroq edi va u bu odamga ham xuddi shunday ohangda grajdanin deb murojaat qilmoqchi bo'ladi u negadir ba'zi vrachlar va ruhoniylar kabi lekin o'ziga xos bo'lmagan tarzda qo'pollashayotganini sezmayotgandi nima bo'lganda ham oxir oqibat bu jon berayotgan chol bir paytlar davlat ustunlaridan zo'rlaridan biri bo'lgan xalq vakili konvent a'zosi bo'lganligini o'ylab qolgan yepiskop o'zidagi qahrni ancha yillardan beri ilk bor quyilib kelayotganini sezib qoldi konvent a'zosi unga ajal qarshisida turgan barcha jonzotlar kabi bo'ysunuvchan holda jimgina loqayd lekin ko'nglini ochib turgan holda qarab turardi yepiskop bu shaxsga qiziqish bilan qarashni xohlamay qolgandi chunki u o'zini yengil haqoratlanganday his qilayotganday edi go'yo ammo u endi o'zining qilig'ini tushunib uyaldi va konvent a'zosiga diqqat bilan razm sola boshladi u vijdoni qiynalayotganini bu odam ham boshqa barcha odamlar kabi ajalning qarshisida bir xil ekanligini unga ham qolganlarga qanday muomala qilinsa o'shanday muomala qilinishi kerakligini yepiskop hazratlari ich iç ichidan his qila boshlagandi dastlab konvent a'zosi yepiskop uchun nafaqat inson insonlar qonunidan balki ilohiy qonundan ham tashqaridek tuyulayotgan edi go'yo j kursida qomatini tikka tutgan holda o'tirgan 80 dan oshgan mo'ysafid bo'lgani uchun uning hozirgi holati uning ovozidan tiniqlik hatto fiziologlarni ham ajablantirishi aniq edi bu odamning qiyofasida juda ko'p og'ir sinovlardan o'tgan kishining qiyofasini ko'rish mumkin edi o'layotgan bo'lsa-da, u nihoyatda tetik va sog'lom ko'rinmoqda edi uning jarangdor ovozi o'tkir nigohi qudratli yelkalarining qimirlab turishi hatto o'limni ham chalg'itishi mumkinday edi go'yo muhammadning dinidagi azroil farishtasi ham buni ko'rib eshikdan adashibman deb qaytib ketadiganday ko'rinish hosil bo'lgandi xuddiki jening o'zi o'lishni xohlayotgani uchungina o'layotganday edi go'yo bu o'lim talvasasida ozod huquq ko'rinayotganda edi uning faqat oyoqlari qimirlamayotgandi xolos o'limning mahkam qo'llari shu yerdan tutishni boshlaganda edi go'yo oyoqlari o'lib bo'lgan bo'lsada ammo uning boshi hayotning butun qudratini mujassamlashtirgan holda tiniq ishlayotgan edi jening hozirgi ahvoli allaqaysidir sharq afsonalaridagi yuqorisi tana pasti marmar bo'lgan podshoni eslatayotganday edi cholning kursisi oldida katta ka tosh yotardi yepiskop o'sha toshga o'tirdi ular o'rtasida suhbat boshlandi